Assalomu alaykum azizlarim. Yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Charchamay yuribsizlarmi? Menda bugun hozir bo'g'irsoq. Bir kun oldin qilib arafadan. Men erta ulgurmayman. Svoya mechta bor ekan uyda. Shundan mana bitta qo'y yog'i erityapman. Bundan bir pela quyib olaman. Bitta retsept ko'rdim, o'sha asosida qilib ko'ryapman. Bir pela margarin, bir pela qo'y yog'i, 2 pela suv ekan. Hozir shu bo'yicha qilib ko'raman. Ojon tashabdilar. Bu bo'ldi, yetadi. Margarin yarmini sovordim. Bu erish jarayonida. Mana hozirgi skоворodkam, kastyulkadagi qo'y yog'i shuncha rovna bir pela chiqdi, to'lar-to'lmas. Shuncha hozir margarin sovolaman. Bu erisa, buni shu tog'or ichiga solib qo'yaveraman. Bo'g'irsoqni margarin iliq paytida qilish kerak ekan, bo'lmasam issiq paytida qilsangiz ko'p un yerkan. Men buni endi bildim. Margarin qarang, to'la qachrashini. Ikki kastrulka qildim, chunki margarin qo'yaman-da o'shanga. Hatto boshqa kastrulkalarni qachratib birdalashib chiqadi. Mana margarin qarang, qorayib ketganini. Xo'p, bu ham o'sha mol yog'i, qo'y yog'idagi bir xil massa qilib oldim. Hozir qo'shamanda sovuq suv. Mas iliq suv. Bu ham sal suv olsin, keyin bittada aralashtirib qilaman. Hozir o'sinim ko'chaga bolam olib chiqib ketdilar, aylantirib kelaman, qo'yavering bemalol deb. Bu yerda qo'y go'shti olib qo'ydim, mashhurdaga. Bularni ertaga pishiraman. Hozir qush tili ham qilishim kerak, qazi ham qilishim kerak. Qazimga hozir vaqt topishim kerak, tezroq qilib ilib qo'yishim kerak uni. Bo'lmasa mana qilib qoladi. Ertaga ulgurmayman. Mana o'zini pelasi, yog'i pelasi bu, boshqa narsa deb o'ylamanglar. Shundan ikkita sovordim, bir xil anaqada. Bo'ldi. Mo'ljalinglar bo'yicha tuz bilan shakar solasizlar. Kim qancha xohlasa. Kimdir shakarsizroq yeydi. Tuzim yetadi. Endi shakarni sal nim shirin qilaman, juda shirin emas. Men 3 ta ложка sovaman. 3 ta 4 ta даже. Yetadi bizga shu. Xo'p, mana yaxshilab aralashtirib olamiz. Shakarlarni eritib, unni solaman. To xamir bo'lgungacha. Tez-tez harakat qilmasam o'sha anaqa yog'i qotib qoladi-yu. Shunga boshlayman. Xamirimni tayyorlab qo'ydim. Endi sal tinsin, yana mushlab qo'yaman. Hozir o'sha kuchim qolmadi, bu qattiq xamir bo'lib ketdi. Qush tili qilmoqchi edim, lekin biroq menga afsus, unim qolmay qoldi. Qaynukam olib kelib bermoqchi edilar. Hozir kelib kiyinib ketdilar. O'rtoqlarni adalari o'tib qolgan ekan, janozaga ketdilar. Shu bilan olib kela olmadilar. Endi hozir ko'chadan olib kelishim kerak. Nima ko'ramiz, uni sharoitiga qarab. Endi keyingi etapga qaziga o'sinim keldi, balam bilan. Hop, qazini boshlaymiz. Bu yerda ot yog'i, otni ichagi tuzlangan, tuzlangan ot go'shti. 3 kun marinovka bo'lib turgan. Rangini qaranglar, chiroyli buni. Mol go'shti ham bor, u xolodilnikda turibdi, hozir uni olmadim. So'ng buni boshlaymiz. Bizga yana nima kerak? Hozir ko'rsataman. Xo'p, mana tarnov kerak bizga. Bunaqa tarnov olib kelib berdilar-da jon. Ichini bunaqasiga tiqib go'sht joylarkanmiz. Uchini boylash uchun jilka kerak. Buni bugun olib kelibdilar. Buni kecha o'tgan kun olib kelib berdilar. Hop, endi boshlaymiz. Duo qilinglar, o'xshab chiqsin, sharmanda qilmasin, zo'r chiqsin. Xudo xohlasa. Qo'ychi, men qazichani qaranglar, shirinligini o'zim qildim. Hop, bitta qo'lda video olishga umuman imkon bo'lmasa ekan, zo'rg'a qilib oldim o'zi, birinchi marta qilganimga. Ikkita chetini jilka bilan yopdim, jilka ip bilan. Qo'ychi, bir qarichdan sal kattaroq qazi bo'ldi. Hozir grammini ham o'lchab ko'raman. Qo'ychi, 400 gram chiqibdi. 407 gram, 400 kilo. Hozir endi bu yoqda yana qancha go'shtim bor? 1,5 kilodan shu 1 kilo 8 ta go'shtim bor. Undan tashqari xolodilnikda 2 kilodan shu mol go'shti bor. Undan ham qilaman. Hozir hammasiga yetkazib, chiroyli qilib endi chiqazaman. Oxirida nechta chiqqanini ko'rsataman. Xudo xohlasa, bugun tugatsam bugun, bo'lmasa bir nimani oldindan aytib bo'lmaydi deyishadi-yu. Bo'lmasa ertaga.
Xullas qazlarim qilib bo'ldim. 5 ta ot go'shidan chiqdi. 3 ta mol go'shidan chiqdi. 8 ta qazi chiqdi. Mana ilib qo'ydim. Suv oqib turadi endi. Qachon kerak bo'lsa olib ishlataveramiz. Mana xullas mana sal boshroq bo'lib qolgan ekan. Bo'shashibdi. Mana bu birinchi marta qilishim. Menimcha zo'r chiqdi. Bu yerda adashmasam 5 kilodan oshiq go'shtga 8 ta qazi chiqdi. Yana jijji go'shim ham qolgan. Prosta ichi yetmay qoldi. Gulnora kelinning qazilari bo'ldi. Bu yerda mol go'shti 3 ta. Mana qoralari turgani ot go'shtidan. Assalomu alaykum azizlarim. Xayrli tong. Bizda soat 8:20 mi shunaqa. Xo'p, Arafa kuni Xudo xohlasa bugun ro'zani oxirgi kuni. Bizani bo'g'irsoq xamirimiz qilgan va qushtilaga to'g'rachani tanlab oldim. Bu yerda qiyma tok uchun, bu yerda mana go'shtim muzlab yotibdi, qo'y go'shti bilan mol go'shti. Jichcha mol go'shti oldim. Mana shunchacha qolgani qo'y go'shti. Bu yerda mana qazilarimiz 3 ta qazi. Ko'rsataman. Bismillah. 3 ta qazi pishyapti. Bugun oshga Xudo xohlasa solishimiz uchun miltillatib 2 soat pishadi. Hosili bilan qush tili qilamiz. Birgalikda kecha unim qolmay qoldi, shuning uchun qilmagandim. Bugun o'shani tugatib qo'yamiz. Xo'p, bizga shakar kerak bo'ladi. 3 qoshiq da 2 ta 3 ta kimdirlar ustiga saharning pudra qilsa ham bo'lar ekan. Men ichiga ham qo'shaman, oyim ichiga ham qo'shardilar chunki. Chaynak ложкасы uchida, qoshiq uchida soda qoshiq uchida anaqa tuz qo'shamiz. Nomiga. Bitta aralashtirib olaman yaxshilab. Rangi chiroyli chiqsin deb damashli tuxumdan 3 ta. Sap-sariq chiqishi uchun-da. Sal oqroq, ko'chadagi tuxum rangi oqroq-ku. Tashqaridagi shovqinlarga ahamiyat bermaysizlar. Bizda remont, bizda emas, ana yonimizda dom tushyapti, Xon saroyi domi. Domi tagida, oynami tagida rus itini aylantirib yuribdi. Xullas, jamiki shovqinlar shu yerda. Oynani yopib qo'yitsam, bu yerdan qazini hidi chiqyapti-da, o'shaning uchun yopib qo'ya olmayman. Xullas, sizlarga kecha bitta narsa aytib beraman. Kechagacha 3 kundan beri oftalmologga boryapman bolamni. Ko'zi qizarib ishib ketgan. U haqida alohida video chiqazaman. Kichkina qizimman. Qizarib ketgan. Kecha 3 kun oldin doktorga bordim. Dori yozib berdi. Quydim, quvonman. Xullas aytgan tartibda, lekin hech yordam bermadi. Keyin poliklinikadagi doktorga olib chiqdim-da. U aytdiki, srochni 5-roddomga yoki Sampiga boringlar. Ko'zidan plyonka olishadi dedi. Bo'lmasa olinmasa zriniyasi pasayib ketadi dedi. Keyin kechqurun turmush o'rtog'im uchun turdim, shunaqa dedim. Bo'pti dedilar. Turmush o'rtog'im ishlari bo'lgani uchun qaynukam olib bordilar. Eng qizig'i, oyijonim ham ko'zlari xuddi shunaqa ishib ketdi, o'zidan o'zi. Yuqarkan bu virus. Immuniteti pastlagan. Keyin anaqa oyijonim ham olib bordik, qizim ham olib bordik. Kechqurun soat 8 da chiqib ketdik, 9 da bordik shekil. Olib bordik, kirdik, ko'rsatsak, hali pishmagan, hali ko'zdan qonamoqchi mumkin, unda qo'rqib ketmanglar deydi. Xullas, yakshanba kuni yana qaytadan повторный olib kelasizlar dedi. Xudo xohlasa, endi ungacha yaxshi bo'lib qolsin, bitta maz yozib beraman, gel yozib beraman. U gelni sal topish qiyinroq dedi, qimmatroq dedi. Shuna qidirsam yaxshi, o'zimizdan bir остановка pasti bor ekan u gel. 220 mingdan oyijonga alohida, qizimga alohida oyijon dorilarni oldim. O'zi qilamiz. Endi bilmayman, yaxshilanadi degandek qilmadi-yu. 20 kunlarda qaytadi bu shish, bu qizarish, ko'zi qisilib ketgan, ishib ketgan, ichi to'la kapillyarlar qizarib ketgan-da, ko'zi ko'rsanglar. O'shanga
doktorga olib bordik. Endi xudo xohlasa tez orada yaxshi bo'lib ketadi degan umiddaman. Lekin ko'zidan plyonka olinadi, parda yig'ar ekan o'ziga. O'shanisini bir qavatini olib tashlash kerak. Chunki ko'z infeksiyaga to'lib bo'lgan o'sha dedi. Dori qo'yyapman, yaxshi bo'lmayapti dedim. Yo, xuddi shu dorini men ham tavsiya qilgan bo'lardim, faqat ta'sir qilmayapti, o'sha ko'z plyonkasini olib tashlash kerak dedi. Nima qilib endi xudo xohlasa yakshanba kuni boramiz. Yaxshi tomonga o'zgaryaptim, yomon tomonga o'zgaryaptim, ko'rsatgani boramiz. Hop, endi men buni bitta ko'pirtirib olaman, keyin mashina qo'shib tashlayman. Bo'ldi. Un bilan qoriyman. Unni ko'p sovurish kerak emas ekan, sekin-sekin, kam-kamdan solib boriladi. Hozir bitta ko'pirtirib olay, buni qo'limda yaxshilab. Mana sekin-sekin endi bularni bugun uxlamadik. Ishlarimiz ko'p. Hozir qizim uxlayotganda qilib olmasak. Keyin uni hozirgi sostoyaniyasida uni faqat ko'tarib, erkalab, shirin so'z gapirib yuribmiz-da. O'zi shirin so'z gapiramiz, kichkina-ku. Endi ertamanda hozir ana papalab yuribmiz. Eng qizig'i, ishoninglar, yonimda nechta частный klinika bor, necha xilda, lekin birontasida oftalmolog yo'q. Birontasi yo'q. Bitta tapochda bor, tapochga oyijon borib ko'rsatdilar. Men poliklinikaga chiqdim. Bu ikkinchi ko'rsatishimda chiqdim davomi. Birinchisida больницаga bordim, o'sha mana shu doktor sherigiga bordim. Yakshanba kuni kelasiz degan. Voy, tavba qildim. Glaznoy qidirsangiz, normalniy glaznoy topa olmas ekansiz. Men poliklinikani kutdim. Chiqdim kechaganda. Chiqsam o'sha tapochda ishlaydigan doktor mana shu yoqqa kelar ekan. Obeddan keyingi smen qilib, "Ojon, men pulga bordim, siz tekinga kirib chiqdingizmi o'sha doktorga?" deb qo'ydilar. Xullas, endi kutamiz yaxshilanishligini. Endi un solaman hozir, un solish jarayonini menimcha ko'rsatib beraman. Endi kirib ketmasin, boshqa qilmasin deb tez-tez xamirni qilib qo'ya qoling. Mana kichkintakina xamir bo'ldi. Kichkina emas, anaqadek. Unim yetar ekan, to'g'risini aytsam. Men o'yladimki, katta xamir qilinadi deb o'yladim qush tiliga. Qanday qilib yeb ko'ray, agar mazasi yoqsa tez-tez qilib turaman, xudo xohlasa. Birinchi marta qilishim. Bo'g'irsoqni-ku endi kelganimdan beri shu yerda qilyapman. Qush tilini birinchi marta qilishim. Agar mazasi yaxshi chiqsa, xudo xohlasa, o'zimning ko'nglimdagidek chiqsa, tez-tez qilib turaman. Buni hozir paketga solib qo'yaman, bir pas turib yana olib mushlayman. Mana bularni tinsa sal. Endi tok qilamiz. Buni ko'ryapsizlar, o'zi farshim yog'sizroq. Bundan tok qilaman-da, osh ustiga. Buni sochniy qilish yo'lini aytaymi? Hozir buni ichiga bitta katta piyoz mayda qilib to'g'rayman. Keyin tuz, zira solaman va mana shu dumbada mayda qilib ozgincha bo'lak sovursanglar, shunaqa tishlaganinglarda sochniy beradi. Dumba sochniy beradi, suvli qilib chiqadi. Irib ichlarida. Shuni solsanglar zo'r chiqadi, maslahatim. Bitta qilib ko'rsanglar. Xo'p, buni hozir to'g'rashni boshlayman. Danli moment gaz bo'shligida 40 ta bezini tuxum, bu yerda 40 ta, ikkita pochka olib keltirib oldim. Shuni ham pishirib olaman. Gaz hozir bo'sh, bo'lmasa bo'g'irsoqlarimni o'sha qilishni boshlashim bilan o'tib ketaman-da, bo'lmasa gaz bo'shamaydi. O'zimcha tokka boshlayman desam, esimda yo'q, men buni o'sha pishirishim kerakligi. Miyam ketyapti o'sha. Mursalina bilan. Ha, buni tez pishirib olib, keyin bo'g'irsoqni o'sha tayyorlashni boshlayman. Mana xamirni lenta shaklida kesib, bunaqa qilib oldim. Men bunda qilaman. Shunda olaman. Mana shunda tortib chiqasan. Hozir bitta qo'lda qiyin bo'lyapti. Xullas, mana shunaqa shaklda qovuraman. Birinchi yili mana meni onam qilib yurgan, qilib ko'rmaganman-da. Ishonasizlar, pichoqda olib bittalab bunaqa rasm chizib chiqqanman. Dam-damda kesib qilishni bilmaganman, nimadan chiqarishni bilmaganman. G'urur zo'r, hech kimdan so'rash yo'q. O'zim bilaman, bo'ti. Xullas, shunaqa qilib qiynalib qilganman. Buni mana shunaqa qilib hozir qilib olaman, keyingi etapga o'tib ketaveraman-da. Ustini yopib qo'yib tinib turadi. Sodiq navkarlarim tayyor. Endi ular jangga otlanishyapti. Mana bu yerda qazilar
Bedana tuxum pishdi. Mash qozonda pishiraman. Bu qora, buni hali yuvishga ulgurganim ham yo'q. Bu kichkinagina qozonchamda qilaman. Sababi 4 ta 5 ta solaman. Ko'p solmayman. Uzoq 6 ta solsam kerak. Keyin yog' kam ketgani uchun men shuni ishlatgim keladi. Xo'p, endi pishirib olaveramiz ekan. Bismillohni boshlab. Bismillohni aytib. Xo'p, biz roza tutmaganmiz, xafa bo'lmaysizlar. Uje buni ko'rganinglarda rozalarni ham ochib bo'lgan bo'lasizlar va ertasi kuni uje roza bo'lmaysizlar. Shin ramyon yaxshi ko'raman. Eng men uchun zo'ri mana shu shin ramyon. Buldakdan ham zo'ri shu. Achchig'ini yaxshi ko'raman. Sirligidan olib keldim bu safar, o'zi qo'zi qoraligidan olib kelardim. Siri sousini solib oldim. Bu yerda mana mozzarella bilan sariq sir. Sirini rosa ko'p yaxshi ko'raman. Cho'zilib chiqishini shunda sovuraman ustiga. Bir qoshiq mamlaqa sovaram. Bo'lmasa plavenniy sirim bo'lganda plaveniydan solardim. Sirini ko'p solganim anaqasi mazza beradi. Slivichniy mazza beradi. Suvini solaman, keyin bir qoshiq mamdan sovuraman. Mana tokum qiymasi, bitta katta piyoz, o'rtacha piyoz, dumba. Tuz, sira, boshqa hech narsa qilmayman. Tokumni o'tib qo'ydim issiq suvga. Bitta qazilib pishdi, suvda sovivyapti. Bitta ikkitasi kichkina bo'lib qolgan. Shunaqalarni sotdilarda jon. 2-15 minut qaynadi xullas. Endi o'zini suvda soviydi, sochniy bo'lib chiqar ekan. Yog'i o'zidan chiqqan. Bu yerda bo'g'irsalarim pishdi. Xullas mazasi shunaqa zo'r chiqdi, o'sini bilan 3-4 ta yeb oldik. Pashti tugab qoldi. Yarim soatlarda tugab qolsa kerak. 5 ta 6 ta qilib pishiribman. Shoshmasdan. Bu chetda boshqa ishlarimni qilib turibman-da. Endi tokumni tugamiz. Bo'g'irsog'im mana pishib bo'ldi. Qush tilim mana. Uni qo'rilishni olmani tezlab tashlab. Qush tilim sal qattiqroq chiqib qoldi. Pechennik bo'ldi, pechennik. Hop, uje bir bo'yatdi, xudo xohlasa oshga boshlasam ham bo'ladi shekil. Keyin bitta dam olaman. Bu boshqa ishim qolmadi shekil. Salat qilishim kerak ekan. Bu yerda hozir qaynisinim oshga sabzilarni archib beryaptilar. Qolmayman. Ziz olaman. Sizlarga bitta narsa ko'rsataymi? Qo'rqib ketmanglar, qo'rqmanglar. Umrimda birinchi marta ko'rishim. Xudo xohlasa ojon qilib chiqarlar. Biron kun uyga ketganimda ko'ramiz. Mana oshim ham so'boldi, mana video qo'lim kuydi, videoga olmadim. Oshimni ko'rgansizlar 90 martalab. Bo'ldi, endi dam olamiz. Tokum 45 ta chiqdi rovni, qazini suvdan qo'shib yubordim suvga. Suv solmadim-da, shu qazini suvini soldim. Men bilan anaqa ziralar sachragan, xullas bo'ldi. Hali bitta kechqurun salatini qilib qo'ysam bo'ldi. Boshqa ishim qolmadi. Shu dam olaman. Hozir oyijon ishdan chiqdim. Bog'chadan bolani olib boraman dedilar. Korotka ekan-ku. Endi bolalarim bilan o'ynayman, boshqa nima qilaman? Hop, hali pishganda ko'rsataman, xudo xohlasa. Bu yerda mana achchuli tayyor. Bu yerda mana chakchaklar. Bunaqa narsalar keldi. Mana oshimiz ham tayyor. Yog'likgina qilib 2 xil qazisi bilan, bedanasi bilan xullas uje go.